Tarihindir ming asırlar, İçra Pinhan Uzbegim. Senge tengdoş Pomiru, Aksoch Tiyanshan Uzbegim. Soylasın Afrosiyobu, soylasın Urxun Xati. Ko'hna tarix shodasida bitta marjon Uzbegim. Al-Beruniy, Al-Xorazmiy, Al-Farob avlodidan asli nasli balki o'zluq, balki Tarxon Uzbegim. Menga Pushkin bin Jaxonu, menga Bayron bir Jaxon, Ley Navoiyde bobom bor, Koksi Osmon Uzbegim. O'zbegim deb keng jahonga ne uchun madh etmayin. O'zligim bilmoqqa davrim berdi imkon o'zbegim. Men buyuk yurt o'g'lidirman. Men bashar farzandiman, lekin avval senga bo'lsam sodiq o'g'lon o'zbegim.